Sayoz Sayoz. Bunisi yaxshi edi, qarasi to'g'ri. Tekis qattiq. Ha, tekismi? Men seni esdalikka olaman. Mana sizlar bugun shashlik qilamiz. Nega? Qanday yaxshi. Ha, nimalar yo'q menyuda? Birinchi so'raladigan narsa stop list so'raladi. O'tgan safar shunday qilinadi. Shashliklarda virusga yo'q. Hop. Taomlardan. Hop. O'lja yo'q. Hop. Mana kechqurun bo'lsa, kechqurun hamma ovqat ham bo'lmaydi, tugaydi ba'zilari. Misol uchun bunday Qozon kabob. Tugadimi? Говядина bor. Говядина yo'q, баранина bor. Ha. Qozon kabob yemaymiz hozir. Somsacha yo'q. Somsacha? Issiqlimi? Qanaqa somsa? Qarang. Oddiy kichkina somsa. Ha. Qolgan emas bu. Desert bormi? Ha. Desert yo'q. Free aytsaymi, aytmaymi? Free bo'lsa ayt. Free necha kilolik sizniki qanaqa 3 xil ekan-a free? 2 xil. Молодой картофельmi? Oddiy free bor. Yangi kartoshka u ham friga kirmaymi? Так. Деревянский qaysi biri ekan? Yo'q-ku деревянский. Деревянский zakaz qilaymi? Bor, qaysini ko'rsang. Так, bu qancha grammi nimasi 18 ming? Porsiya. Bir kishilikmi bir porsiya? Nechi pul ekan? 18 ming. Bu yerda kilolik emas. Shuni so'rayapman. Так. Bir porsiyasi 2 kishiga normallik. 2 kishiga normalmi? Avokado. Bormi? Avokado. Jahongir avokado. Ha, kestirib kelaymi keyin oxiridan? Yo'q, shunda ochib. U kesish shart emas. Bo'pti, mayli. Ishga nima bo'lsin? Sen nima ichasan? Sen sok ichasan. Olmalik bormi? Menga olib olib kelasiz bitta choynikka, piyola ikkita. Menga mazami, senga mazami?